Qani san, ey? Qani bu? Qaynim. Ho'y qaynim, bu yoqqa. Assalomu alaykum, tog'a. Pochcha, qandaysiz? Qalaysan? Ja? O'tir. Opangni urdim. Nima ko'rasiz opamni? Yo'q. Ha, aytganini qilmayapti, gapga quloq solmayapti, urdim-da keyin. Bechora Nargiza, keyin nima bo'ldi keyin? Ana oqsoqol bor-ku. O'sha kampir bilan ajrashibdimi? Kecha bir eshitdim. Ha, bechora Jumagul xolam kecha kelib dardini aytib, aytib ketdi. Sani спичка chaqasam. Bormi? Bor, bor mana. Bu oqsoqolniki mana bunaqa ekanda. Nima? Ish ko'p ekan. Hmm. Bu qanaqa семечка buncha zo'r? Bu gazak семечка bu mana. Sen buni bilmasang kerak. Ay yo'q, men buni bilaman. Ichidan 5 dollarlik chiqyapti. Keyin iPhone yutib olish imkoniyati ham bor qog'ozchada. Ha, shunaqa семечка-da bu. Futbol ko'ramizmi semechka chaqib? Давай, Real.